Assalomu alaykum azizlar. Azon TV'da tahlil dasturi. Sizlar bilan boshlovchingiz Muzaffar Ne'matov. Bugungi mavzuyimiz ilm-fan doirasida bo'ladi, ya'ni musulmonlarning ilm-fandagi darajasi va O'zbekistonda ilm-fanga bo'lgan munosabat mavzusida. Mavzuni muhokama qilish uchun esa fizik tadqiqotchi, yosh olimlardan biri Rustam Ashurovni taklif qilganmiz. Assalomu alaykum Rustam aka, xush kelibsiz studiyamizga. Ko'rib turganimizdan xursandmiz. Bugungi mavzuyimiz ilm-fan doirasida bo'lganligi uchun birinchi beradigan savolim albatta dolzarbligi bor. Umuman keng miqyosda olib, hozirda umuman musulmon mamlakatlarda ilm-fanning darajasi, ahvoli qanday hozir? Umuman olganda ilm-fanning darajasi haqida gapiradigan bo'lsak, bir nechta ko'rsatkichlarga to'xtalib o'tishimiz kerak. Avvalambor bu aholi ichida 100 mingta aholiga bo'lgan olimlarning soni, nisbatan bo'lgan olimlarning soni chiqarilayotgan maqolalar va ularning sitata keltirilishi darajasi, shuningdek Nobel mukofoti laureatlari soni va shu kabi ko'rsatkichlar bilan belgilanadi. Endi musulmon va musulmon bo'lmagan deb ajratishmaydi-ku, rivojlangan va rivojlanmagan davlatlar deydi. Lekin mana shu ko'rsatkichlar bo'yicha alohida qaraydigan bo'lsak, misol uchun musulmon davlatlarining ichida, umuman musulmon olimlarining ichida 3 ta, men aniq fanlar haqida gapiryapman, 3 ta Nobel laureati bor. Bularning shunday bo'lishiga qaramasdan, bular ham asosan o'sha musulmon davlatlarida emas, balki o'sha g'arb davlatlarida ishlab faoliyat yuritayotgan musulmon olimlari. Musulmon davlatlarining o'zidan aniq fanlar bo'yicha hali Nobel mukofoti chiqmagan. Endi chiqarilayotgan maqolalar soni bo'yicha qaraydigan bo'lsak, bu yerda ham 10 talikda musulmon davlatlaridan hech qaysi davlat yo'q, lekin oxirgi paytlarda juda yaxshi tendensiya kuzatilyapti. Masalan, Iron hamda Turkiyani oladigan bo'lsak va Malayziya ilmiy tadqiqotlarni chop etish va ilmiy tadqiqotlarni olib borish bo'yicha yetakchi bo'lib kelgan Rossiyadan ilgarilab ketmoqda. Olimlar soniga qaraydigan bo'lsak, olimlar soni g'arb, ya'ni rivojlangan davlatlarga qaraganda 100 mingtaga to'g'ri keladigan olimlar soni musulmon davlatlarida ancha past, deyarli 10 barobarga farq qiladi. Shuni umumiylashtirib gapiradigan bo'lsak, musulmon davlatlari ilm-fanda bugun anchagina orqada deyish mumkin. Bu albatta iqtisodga ta'siri bor. Umuman ko'rib turibmiz hammamiz, o'sha yaratilayotgan mahsulotlar, texnologiyalar qayerda kelyapti. Masalan, g'arb davlatlari bizga nima taklif beryapti, musulmon davlatlari nima, qanday o'sha g'oyalar, texnologiyalarni taklif berayotganiga qarab solishtirib ham bilishimiz mumkin va shunaqa xulosaga kelamiz, ancha orqada va bunga bir nechta o'sha aniq faktorlar, sabablar bor. O'sha hozirda musulmon mamlakat, aynan musulmon mamlakatlarda qaysi davlatlarda o'sish yaxshi nisbatan? O'sish nisbatan pasayotgan davlatlar qaysilar? Avvalambor o'sayotgan davlatlarga qaraydigan bo'lsak, o'sayotgan davlatlar deb men Malayziya, Indoneziyani musulmonlar ko'p yashaydigan davlatlar safida sanab o'tgan bo'lardim. Bundan tashqari Turkiyada ham fan ancha rivojlangan, chunki Turkiyada sanoat ham fanni juda yaxshi qo'llab-quvvatlaydi. Pasayayotgan yoki pasayish kutilyapti deb men o'zim shaxsan aytadigan bo'lsam, bunda ham Turkiyani misol keltirishim mumkin, chunki oxirgi yuritilayotgan siyosatda ancha juda ko'p olimlar o'sha 2016-yilgi bo'lgan o'sha siyosiy jarayonlarni hozirgi oqibati sifatida juda ham ko'p juda ko'pchiligi o'sha sizib chiqib ketdi davlatdan va juda ham ko'p markazlar o'z kadrlarini yo'qotishda davom etyapti. Balki bunaqa bo'lmas. Lekin Turkiyani shunaqa xavf bor deb o'ylayman. Demak, pasayotgan deb? Pasayotgan. Eronni masalan, Eron Islom Respublikasi yaxshi ko'rsatkichlarga
ega bo'lmoqda hozir. Bunga o'sha demak o'sha Eronda ilm fanga hukumatni qarashlari qarashi bor. Chunki u yerda davlat dasturlari, masalan, hozirgi Eron bilan Eron atrofida bo'layotgan siyosiy jarayonlar ham bunga ta'sir qilishi mumkin. O'sha ilm fanga alohida e'tibor berish, o'sha izolyatsiyada biz Sovet ittifoqida buni ko'rganmiz, ilm fanni qanaqadir texnologiyalarni yaratilishi. Bu masalan ijtimoiy hayotga qanaqa joriy qilinishini biz ketga surib tursak, aynan ilm fanni oladigan bo'lsak, masalan bir sohaga yo'naltirilgan texnologiya, o'sha qurol sohasi bo'ladimi yoki kosmik soha, yadro sohasi bo'ladimi, aynan mana shunaqa sharoitda Eron sharoitida hozir yaxshi rivojlanyapti, o'sish bor. Bu to'g'ri noto'g'riligi haqida hech nima deya olmayman, lekin bunaqa fanni rivojlantirish yo'li ham bor. Balki bu noto'g'ridir. Nima deb o'ylaysiz? Siz aytyapsizki, o'sha asosan Indoneziya aksariyat aholisi musulmon bo'lgan mamlakatlar hisoblansa, aynan nimaga e'tibor bergani uchun ilm fanda o'sish kuzatilyapti ularda? Ularda ilm fanga e'tibor kuzatilishining sababi yosh avlodni birinchidan ularda yaxshi kadrlar yetishib chiqyapti hozirda. İkincidan hukumatni e'tibori, chunki juda ham katta miqdorda investitsiya kiritilyapti. Uchinchi sabab deb o'ylayman. Umuman o'sha shimoliy janubiy sharqiy Osiyoni qolgan musulmon bo'lmagan davlatlarni atrofida o'rab turgan davlatlarni rivojlanishi. Masalan, O'zbekistonda bunaqa sharoit yo'q. O'zbekiston atrofida o'rab turgan davlatlar geografik joylashuvi o'zi ham o'sha Malayziya va Indoneziyaga, undan tashqari ularni o'sha tabiiy geografik umuman o'sha suvsizlik masalalari, ularni oldiga duch kelib turgan muammolar hozir aynan fanni rivojlantirish, yangi texnologiyalar yaratishdan boshqa iloji yo'qligini ko'rsatib beryapti. Rustam aka, bir narsa qiziq, tarixdan aniq fanlarga, gumanitar fanlarga o'sha musulmon xalqlarining munosabatlari salbiy bo'lmasligi mumkin. Lekin tarixdan bir narsani guvohi bo'lamiz, hammamiz tabiiy fanlarga nisbatan juda ham keskin bo'lgan. Va hozirda musulmon jamiyatlarda o'sha musulmon xalqi, o'sha oddiy odamlarning o'zini munosabati qanday hozir musulmon mamlakatlarda tabiiy fanlarga bo'lgan? Umuman olganda tarixga qaraydigan bo'lsak, nafaqat musulmon davlatlarda, nafaqat islomda, balki barcha dinlarda aniq fanlarga o'sha munosabat yaxshi bo'lmagan. Ya'ni o'sha har xil turli xil talqinlar qilishgan odamlar. Endi musulmon davlat islom yoki musulmon davlatlarda yomon bo'lmagan deymiz-ku, biz uni xristianlik bilan solishtiradigan bo'lsak, musulmon birorta qalin musulmon yoki biror bir islom ta'limoti o'sha xristianlik qilgan inkvizitsiyani qilmagan. Hali islom buncha darajaga tushmagan. Masalan, o'sha paytda olimlar, yo'qotilgan olimlar yoki yo'qotilgan vaqtni gapiradigan bo'lsak, o'sha Kopernik o'zini o'sha fikridan qaytib olgan, Brunoni tirikligicha yoqishgan. Lekin hozir o'sha olimlar haq bo'lib chiqishyapti. Demak, o'sha paytda ularni g'oyalarini o'sha jamiyat singdirib olganda rivojlanish tezroq bo'lardi. O'zimizni diyorimizga yoki musulmon o'lkalariga qaytadigan bo'lsak, umuman olganda o'sha paytdagi dunyoqarash, o'sha paytdagi muhit sababli albatta qarshiliklar bo'lgan. Bu tabiiy. Islom endi bugungi kunga kelib ham o'sha narsa davom etmoqda. Va men asosiy sabablar ko'p umuman musulmon davlatlarini fanda qoloqligin, lekin asosiy sabablardan biri ham mana shu jarayonni hozirgacha davom etib kelayotgani. Xristianlar o'zini isloq qilib olishdi. U yerda juda katta reformalar ketdi. Va juda ham bir tomonga to'xtalib o'tmoqchiman. Cherkov, o'sha Vatikan juda ham ko'proq nima desam ekan, orqaga qaytdi. Ruschada aytganda ustupkaga bordi. Ya'ni juda ko'p narsani tan oldi, juda ko'p nazariyalar oldin umuman qabul qilinmagan, hazm qilish olmaydigan narsani bu bizga to'g'ri keladi, bu bizga qarshi emas deb o'sha tan olish darajasigacha bordi. Bizda esa hali bu narsaga odamlar hali unchalik tayyor emas. Buni oxirgi chiqayotgan nazariyalar jangi, masalan, o'sha evolyutsiya nazariyasiga to'xtaladigan bo'lsak yoki boshqa vaqtni absolyutmasligi, shunaqa nazariyalarni odamlarga munosabatidan bilsa bo'ladi. Uni tan olish
tamamlama emas, lekin unga keskin munosabat. Umuman olganda men bitta faktorni aytib o'tmoqchiman. Nimaga qoloq deb so'rasangiz, musulmon davlatlari bugun ilm fanda bu omillar ko'p. Buni tarixiy omillari, siyosiy, ijtimoiy omillar, uni chuqur tahlil qilish kerak, lekin asosiy ko'zga tashlanadigan jihatini gapiraman. Bu asosiy omil deb hisoblayman o'zimni. Bugun musulmonlarning ichida o'zgacha fikrga toqatsizlik juda ham kuchli. O'zgacha fikrga toqatsizlik kuchli bo'lgani sababli juda ham ko'p g'oyalarni tahlil qila olmaydi. O'sha boya sanab o'tganimdek biologik evolyutsiya nazariyasi, o'sha Darwin tomonidan xilma-xillik rivojlanish ni oladigan bo'lsak, men uni to'g'ri deb uni talqin qilmoqchi emasman, lekin o'sha qarshi chiqayotganlar, umuman bu narsa maktabda, darsliklarda o'tilishi kerak emas, universitetda o'tilishi kerak emas deyilayotganlar, bu narsani o'sha mohiyatini biladimi yoki umuman olganda ixtiyoriy hozir ko'chadan chiqib musulmondan so'rasangiz, bu narsa noto'g'ri deb aytadi, lekin o'sha narsa bilan u o'zi tanishganmi? Bu yerda bahs bo'lish kerak. Bizda bahs yo'qdi, bir tomonlama o'sha balki o'zbeklarda uncha sezilmasa, lekin arablarning ichida bu narsa juda ko'p seziladi, asosan chunki ular hozircha buni tan olaylik, flagmanimiz arablar, musulmon davlatlarining o'sha lokomotivi ular hisoblanadi. Yuzi ular hisoblanib kelgani uchun ularni misolida aytib o'tyapman bu narsani. Endi fan bilan din deganda bitta narsani to'g'ri tushunish kerak, qachonki fan rivojlanadi. Umuman olganda dinning asosini qaraydigan bo'lsak, dinning asosi bu ishonch. Ishonch, e'tiqod. Fanga qaraydigan bo'lsak, fanni asosi nimani tashkil qiladi? Bu shubha. Ya'ni shubhalanish kerak hamma narsadan. Shubhalanish, savol berish kerak, bahs, munozara fanni rivojlantiradi. Biz o'sha shubhali bahslar, xavfli bahslarga tayyormizmi bizning jamiyat? Umuman musulmonlar shu narsaga tayyormi? Masalan, biz ming afsuski hozir shunaqa jamiyatda yashayapmiz. Sizning fikringizga sal to'g'ri kelmagan fikr uchun sizni osongina kofirga, murtadga chiqarib qo'yish mumkin bo'lgan jamiyatda yashayapmiz. Bu bunaqa jamiyat ilm fani rivojlanishi uchun yaxshi jamiyat hisoblanmaydi. Yaxshi muhit emas. To'sqinlik qiladi. Umuman olganda muhit yo'q demoqchiman. Agar bunaqa nima desam ekan, o'zgacha fikrga toqatsizlik bo'lgan jamiyatda hech qanaqa fan rivojlanishi uchun muhit bo'lmaydi. Bu albatta fundamental fan orqali jamiyat rivojlanadi. Bizda fundamental fan bu faqat savollar, bahsli mavzular. O'shaning uchun fan bilan dinni biroz ajratish lozim deb o'ylayman. Siz tushunishim bo'yicha aytmoqchisizki, o'sha tabiiy fanlardagi va o'sha ilm fandagi o'zgacha bir nazariyalarni tan olmasa ham, u gap uni tan olish haqida emas, lekin o'rganish masalasi. Albatta, albatta. Hatto bizda aytmoqchisizki, uni tan olish masalasi emas, o'rganishga bo'lgan munosabat ham juda ham keskin demoqchisizda. Albatta, bu masalan bitta nazariya chiqsa, o'sha nazariya qaysidir nazariyalar bilan to'g'ri keladi. Uni ustida qaysidir tadqiqotchilar ish olib boryapti. Lekin umuman bu narsadan xabari yo'q bo'lgan odam bu narsani noto'g'ri deyishi va buni keskin qabul qilmasligi, uni o'rganib ham ko'rmasligi, hech qanaqa masalan variant qilib olmasligi yoki shunaqa bir muqobil bo'lish mumkinligi haqida o'ylab ko'rmasligi, bu toqatsizlik deyiladi umuman olganda yoki ilmsizlik. Bu ilmsizlikni asosi hisoblanadi. Masalan, mani fikrim aniq to'g'ri, men ishonadigan narsa aniq to'g'ri, men xato qilishim mumkin emas, mani o'sha fikrim asos bo'lishi kerak hamma narsaga. Bizning jamiyatimiz umuman olganda musulmon jamiyati oxirgi payt mana shunaqa qobig'iga o'ralib bormoqda. Men hamma nazariyani yoki hamma ilm fan taklif qilayotgan har bitta narsani yutish kerak demayapman. Bu umuman boshqa narsa. O'shani atrofida tadqiqot qilish kerak, birovni fikrini cheklamaslik kerak. Bizga o'sha musulmon madaniyati, musulmon sivilizatsiyasini oltin asrida ham hech kim hech kimni o'sha fikrini to'sqinlik qilmagan. To'sqinlik ko'chada bo'lgan, lekin erkin fikrlash, erkin fikr yuritish doim bo'lgan. Yana bitta narsa, birovni fikri deyapmiz-ayu, men bir voqeani aytib beraman. Bir ilmiy konferensiyada Koreyada bir pokistonlik olim bilan gaplashib qoldik.
Endi u olim boshqa sohada ham ish yuritar ekan, o'sha sohasi haqida qisqacha gapirib berdi. Men uning sohasini yaxshi tushunmaganim uchun endi eshitib o'tirdimki, aytdi, bir yaxshi g'oya keldi. Menda juda yaxshi g'oya kelyapti dedi. Endi uni ustida ish olib borishim kerak, lekin bitta narsadan qo'rqaman, e'tiqodim sustlashib ketishi mumkin. Bunga chuqurlashsam. Shunaqa fikrni aytayapti. Men endi ilmiy konferensiya payti banketda edik. Bu mavzuda gaplashgim kelmadi, balki keyin gaplasharmiz alohida dedim. Boshqa imkoniyat bo'lmadi u bilan gaplashishga. Musulmon odam o'zini o'zi, daji aytaylik birovni fikrini emas, o'zini o'zi fikrini cheklab qo'yapti. O'zining fikri. Endi tasavvur qiling, qanaqadir g'arb odam, g'arb olimining fikriga, xayoliga shunaqa g'oya kelsa, u shunaqa savol berarmidi o'ziga o'zi? Balki iymoni sustlashmas, iymoni uni balki yaxshilanar. Balki ishonch o'sha tadqiqoti orqali bizda fikrlash ozgina o'zgarish kerak shu borada. Biz qo'rqmasligimiz kerak. Bizda qo'rqitib qo'yishganki, har birta noto'g'ri savol, noto'g'ri bir fikr nima desam ekan, shirkka olib keladi. Shunaqa bir qanaqadir ta'limot bor. Bizda olimlarimizni, diniy olimlarimizni asosiy oldida turgan masalasi ham shu. Nima aniq shirk? Nima aniq shirkka olib keladi? Nima bilan shug'ullansa bo'ladi? Masalan, nima seni iymoningni sustlashtiradi, nima sustlashtirmaydi? Aga tarix haqida gapirib o'tganingizga bir narsani gapirmoqchi edim. Mana biz bilamiz tarixdan musulmon sharqida o'sha sharq renessansida degan jarayon boshlangan o'rta asrlarda, bu o'sha milodiy 8-7 asrlardan 12 asrlargacha davom etgan. Mana shu davrda ham musulmonlar yashagan, hozirga nisbatan menimcha o'sha paytlarda balki e'tiqod juda ham kuchliroq bo'lgan. Nisbatan olib qaraganda, lekin o'sha davr nimasi bilan mana shunda yutuqqa erishdi? Nimalarga e'tibor bergani uchun? U davrda shunaqangi bir balki boshqaruv tizimi bo'ldi. Men tarixchi emasman, lekin o'zimni fikrimni aytadigan bo'lsam, shunaqangi bir dunyoqarashli boshqaruvchilar bo'lgani sababliimi? Qarangda, mana o'zgacha fikr deyapman. O'sha siz aytgan o'sha renessans boshlanish davrini oladigan bo'lsak, asosan nimadan boshlandi? Asosan o'sha Illada, ya'ni o'sha Gretsiya faylasuflarini asarlarini arab tiliga tarjimasidan boshlandi. Demak, umuman boshqa e'tiqodli odamlar, umuman boshqa dunyoqarash, umuman boshqa falsafa maktabini tarjima qildirib, o'ziga o'sha narsani olmoqda. O'shani olib, o'zlashtirib va uni ustida ish yuritib, tadqiqot qilib, uni yanada rivojlantirishmoqda. Keyinchalik biz o'sha keyingi bosqichlarga qaraydigan bo'lsak, bu ishlar, bu maktabga qarshi chiqadigan odamlar paydo bo'ldi. Uni izdoshlari, masalan, oladigan bo'lsak va o'sha mana shu davr ichidagi rivojlanish, o'sha insoniyat tarixidagi eng katta o'sha rivojlanishlardan bittasi hisoblanadi va o'z navbatida shuni aytib o'tish kerakki, arab tiliga o'sha tarjima qilingan asarlar keyinchalik lotin tiliga va ivrit tiliga qaytadan tarjima qilindi. Bu o'z o'rnida o'sha Yevropada 6 asrning boshlanishini asosiy turtki bo'lgan narsalardan bo'lgan. Chunki eng asosiy narsa fan rivojlanishida ma'lumotni yig'ish va uni tahlil qilish. Tadqiqotdan ham juda muhim narsa. Chunki bir nechta tadqiqotlar qilinadi va ularni olib, jamlab, tahlil qilib uni aniq o'sha joy-joyiga qo'yib berish bu juda ham katta ish va buni musulmon olimlari ajoyib qilib berishgan. Ya'ni shundoq olib o'sha Yevropaga uzatishgan desa ham bo'ladi. Demak, hozir o'sha ilm fanni rivojlanishida davlatning o'rni hissasi juda ham katta bo'lyapti. Ya'ni u davlatni qo'llab-quvvatlash yondashuvi. Ya'ni o'sha davrda o'sha xalifa Ma'mun bo'lgan bo'lsa davlat tomonidan berilgan imkoniyat stimul bo'lgan qandaydir ma'noda. O'sha paytda bevosita umuman fan, shoirlar yoki faylasuflar bularni hammasi bevosita o'sha xalifni, o'sha keyinchalik sultonni nazorati ostidagi, o'sha qaramog'idagi odamlar bo'lgan. Bu o'shani nima desam ekan,
balki ermak deb qabul qilgan, balki qanaqadir bugunni til bilan aytganimizda hobbi bo'lgan o'sha fanni rivojlantirish, o'zgacha o'sha falsafa maktablarini yaratish bevosita qaramog'idagi odamlar bo'lgan. Bu keyinchalik tizim shakliga o'tmagan. Hozirgi bugungi Yevropani yoki o'sha 16-asrga qaraydigan bo'lsak, Yevropani bular tizim, ya'ni o'sha monarxlarning qo'lidan chiqib, bu qanaqadir fan o'zi tizim sifatida shakllangan. Osiyoda, Sharqda umuman mana shu jarayon kechmagan, ya'ni fan o'zini bir katta tizimiga ega bo'lmagan. U bevosita o'sha saroyni kayfiyati, saroyni o'sha imkoniyati va saroydagi odamni ga ko'proq bog'liq bo'lgan.